Mana bu qaranglar, bolalar, вообще. TSL 65 talik Kula TV. Настройка si ketyapti. Uz Digital. Mana ko'rasizlarmi? Uz Digital TVni 7 ta точка ga xudo xohlasa qilib beryapmiz. Плюс репитер qo'ydik. Bilasizlar, kimlar? Сосок, bu сосок. Bu degani, ha, телефонный связь yo'q joyga mana shunaqa сосок larni tashlab ketamiz. Связь zo'r bo'ladi. Shunaqa ishlar kimga kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Oshxonaga keldi. Mana oshxonaga ham bitta Samsung xitoygina 43 taga qo'yib berdi. Плюс bizani ikkinchi сосок, ikkinchi точка связь ga, телефонный связь ga. Так. Mana qaranglar, bolalar, вообще. Nima deysizlar bunga? Barselonani muxlisi номер 1. O'tirishlar qarang, nima qilayotgan ekan bu? 65 talik televizor qo'yib berdi ukamizga. Xudo xohlasa 26 oktabrda El Clasicoga mana такой четкий Что-то случилось? TSL qo'yib berdi. Прошивка si bilan 2000 kanal через Wi-Fi. Bu eski o'yin Barsa Real Madridni 5-0 yorib yuborgan payti. Вот они пришли с двух. Barselona nima qiladi 26 ukam? Вот они, главы чемпионов мира. Вот они, два. Yutadimi? Nechi nechiga? 5-0. Ha, shu endi. Hamma qilib qo'y, 5 qo'y hammaga.